assalomu alaykum hammaga Biz led doska studiyasida o'zimizda kimyo fanidan darslarimizni yozyapmiz bugungi mavzuimiz elektroliz haqida bo'ladi Xo'p. elektroliz o'zi nima degani Elektro, elektr toki lizis esa parchalanish degani ya'ni elektr toki ta'sirida parchalanish degan ma'noni bildiradi Biz bilamizki elektrolit moddalar o'z eritmalaridan yoki suyuqlanmalaridan elektr tokini o'tkazadigan moddalarga elektrolit moddalar deb aytiladi agarda biz eritmaga elektr tokini to'g'ridan to'g'ri ta'sir ettiradigan bo'lsak bu elektronlar oqimi natijasida moddalar elektrolizga uchraydi ya'ni elektroliz elektrolizor vannada amalga oshiriladi demak elektroliz jarayonida tok ikkita demak qutbga ulangan bo'ladi birinchisi bu manfiy qutb va musbat qutb bizda musbat qutbimiz bu anod bo'ladi manfiy qutbimiz esa katod bo'ladi demak katodga kationlarimiz tortiladi ya'ni manfiy qutbga musbat zaryadli kationlarimiz tortiladi dissotsiyalanish mavzusidan bilamizki demak a, moddalar ya'ni tuzlar kation va anionlarga gissotsiyalanadi demak kationlarimiz bizada musbat bo'ladi va bular katodga tortiladi manfiy zaryadlangan anionlarimiz manfiy zaryadlangan bo'ladi va musbat zaryadlangan anotga tortiladi ho'p demak katodda qanday de jarayon sodir bo'ladi Biz aytdikki kationlarimiz bu musbat zaryadlangan zarrachalar ya'ni musbat zaryadlangan zarrachalar o'zidan elektronni chiqarib yuborgan zarrachalar hisoblanadi masalan natriy plus natriyda de, demak 11 ta elektron bo'ladigan bo'lsa u plus holatda bo'lganida bitta elektron chiqarib yuborgan holatda bo'ladi va unda 10 ta elektron qolgan bo'ladi A anodimizda esa elektronlar ortiqcha ya'ni minus manfiy zaryadlangan u yerda elektron bor o'ziga bitta elektronni biriktirib natriyga aylanadi ya'ni e, nol yozmasak ham bo'ladi ya'ni natriy atomiga aylanadi mana shu jarayonni biza demak e, katodda ko'rishimiz mumkin bu qaytarilish jarayoni deb aytiladi ya'ni katodda qaytarilish jarayoni sodir bo'ladi katodda qaytarilish jarayoni sodir bo'ladi yani, endi anodda qanday jarayon sodir bo'ladi aytaylik anodimizda xlor bo'lsin ya'ni tuzimiz natriy xlor bo'ladigan bo'lsa ikkita qismga parchalanadi natriy kationi va xlor anioniga demak anodimiz bizada musbat zaryadli ya'ni elektron o'ziga talab qiladi elektron chiqarib yuborgan elektron kam bo'lgan anionimiz esa manfiy zaryadlangan ortiqcha elektronga ega bo'lgan zarracha anion o'zidan elektronni chiqarib yuboradi va bu demak katodga o'tadi bu elektron natijada esa xlor nolga aylanadi ya'ni xlor atomiga aylanadi xlor atomi hosil bo'ladi bu jarayon oksidlanish jarayoni deb aytiladi anodimizda oksidlanish jarayoni sodir bo'ladi katodimizda esa qaytarilish jarayoni sodir bo'ladi elektr toki ta'sirida boradigan oksidlanish qaytarilish reaksiyalariga elektroliz deb aytishimiz mumkin elektroliz qanday sodir bo'ladi elektrolizga uchraydigan tuzlar qaysi elektrolizga uchramaydigan tuzlar qaysilardan iborat ekanligini hozir aytib o'taman demak kation bo'yicha elektroliz a, agar bizada kationimiz aktiv metallar bo'ladigan bo'lsa masalan aytaylik natriy litiy kaliy bo'ladigan bo'lsa suvli eritmada bu kationlar ajralib chiqmaydi ya'ni suvli eritmada har doim vodorod bo'ladi vodorod kationi va vodorod kationi bulardan birinchi bo'lib elektronni qabul qiladi va mana shu uchun vodorod ionimiz birinchi paydo paydo bo'ladi ya'ni vodorod elektronni o'ziga birinchi qabul qilib olib vodorod atomiga aylanadi ho'p vodorodga yaqin bo'lgan metallar vodorodgacha bo'lgan lekin vodorodga yaqin bo'lgan metallar masalan bularga misol qilib temir ruh xrom kabi metallarni misol qilishi mumkin Aa, bu metallardan demak ham vodorod chiqishi mumkin ham metal chiqishi mumkin bularni elektrod potensiali vodorodga yaqin shu sababli bulardan ham demak metal ham vodorod chiqishi mumkin Metal o'zi ham chiqishi mumkin bu holatda mana bu plyus ikki demak metallarimiz o'zlari ham qaytarilishi mumkin bo'ladi va vodorod ham chiqishi mumkin qo'shimcha tariqasida vodoroddan keyinda turgan metallarimiz esa bularga misol qilib demak kumush mis oltin va smop kabi metallarni misol qilib keltirishi mumkin bularni demak standart elektrod potensiali vodoroddan keyinda turibdi vodoroddan passiv metalli o'sha uchun bular birinchi bo'lib paydo bo'ladi eritmada ikki uch plus ikki plyus mana shu ionlar vodoroddan oldin demak qaytariladi chunki bular vodoroddan aktiv hisoblanadi ya'ni qaytarilish bo'yicha vodoroddan aktiv hisoblanadi xossalari bo'yicha esa masalan qaytaruvchilik xossasi bo'yicha vodoroddan passiv lekin oksidlovchilik xossasi bo'yicha vodoroddan aktiv bo'lgani uchun bu demak katodda birinchi bo'lib chiqadi hop kationlar eritmada boradigan jarayonlar haqida gaplashdik kationlar qanday holatda ajralib chiqishini endi anionlar haqida ham gaplashib olamiz agar eritmada anion kislorodli kislota qoldig'i bo'ladigan bo'lsa bunda anion qayta anion oksidlanmaydi masalan aytaylik kislorodli kislota bo'lishi mumkin bu sulfat kislorodli kislota bo'lishi mumkin bu aytaylik nitrat yoki e, fosfat kislorodli kislota qoldiqlari demak anodda oksidlanmaydi ho'p faqatgina kislorodsiz kislota qoldiqlarini biz anotda oksidlaymiz ya'ni bular xlor a, yod brom shu kabi demak kislota qoldiqlarini biz anotda oksidlaymiz masalan agar bizani tuzimiz natriy sulfat bo'lsin natriy sulfat va suv demak kasionga qaraymiz kation natriy biza aytdikki natriy eritmada bo'lgan joyda har doim vodorod chiqadi katodda demak vodorod chiqadi chunki vodorod oksidlovchilik xossasi bo'yicha natriydan yuqori qaytaruvchilik xossasi bo'yicha esa past o'sha uchun vodorod birinchi bo'lib demak katodda ajralib chiqadi va natriy chiqmaydi natriy eritmada qoladi ion ko'rinishida kislota qoldig'imiz sulfat kislorodli kislota qoldig'i bu ham demak Anod natri, sülfad, a, kislarodli kislarodli bosa, anodda oksidlanmaydi va natriy sulfat o'zgarishsiz qoladi kislorod chiqadi anodimizda agarda mana bu kislota qoldiqlari kislorodli kislota qoldiqlari bo'lsa anodda kislorod chiqadi agar kislorodsiz kislota qoldiqlari bo'lsa demak xlor brom va yod chiqadi kislorodsiz kislota qoldiqlarini o'zlari anodda qaytarilsa kislorodli kislota qoldiqlari esa kislorod chiqaradi ya'ni suvni oh qismini anodda oksidlashga demak sababchi bo'ladi Xo'p. agarda bizani tuzimiz natriy xlor bo'lsa natriy xlor va suv suvli eritmada suvli eritmada demak natriy chiqmaydi vodorod chiqadi natriy bo'lgan paytda va xlor bo'lgan joyda xlor o'zi chiqadi anodda eritmada nima qoldi natriy ioni va suvdagi OH ioni qoldi chunki xlor ionimiz a notta chiqdi oash ionimiz esa o'zgarmasdan qoldi natijada natriy va oash qoldi demak hosil bo'ladi bu yerdan natriy oash OH birden... natri, reaksiyalarni demak tenglashtirib olishinglar mumkin o'zlaringiz osongina tenglashtiriladi ho'p agarda mis sulfatni elektrolizni yozadigan bo'lsam mis demak vodoroddan keyin turgan metal bu yerda metal o'zi chiqadi suv ishtirokida albatta elektroliz elektroliz mana bunaqa belgi bilan ham ko'rsatiladi strelkalarni ustiga demak mis chiqadi katodimizda anodimizda bu kislorodli kislota qoldig'i bo'lgani uchun kislorod chiqadi va eritmamizda sulfat kislota qolyapti ya'ni suvdan vodorod chiqmadi o'rniga mis chiqdi vodorod kislota qoldig'i bilan birikib sulfat kislotani hosil qildi demak mana shunday elektroliz sodir bo'ladi demak tenglashtirish uchun misni yoniga ikki sulfat yoniga sulfat kislotai yoniga ikki qo'yaman va suvni yoniga ham ikki qo'yishim kerak shunda sakkiz o'n sakkiz o'n teng bo'ladi ho'p elektroliz jarayonlari mana shunday sodir bo'ladi bu elektroliz haqida umumiy tushunchalar edi ya'ni elektroliz o'zi nima va kationlar va anionlar qanday elektrolizga uchrashini ushbu darsimizda tomosha qildingiz keyingi darsimizda esa elektroliz qonunlari faradeyni birinchi va ikkinchi qonunlari haqida gaplashamiz bunda elektrolizda sodir bo'ladigan katodda va anodda chiqadigan moddalarni massalarini hisoblash tok kuchini hisoblash va mana shu massada moddani olishimiz uchun qancha vaqt davomida qancha tok berishimiz kerakligini hisoblash haqida bo'ladi keyingi darslarimizni ham o'tkazib yubormang